Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari hamda YouTube kanaliga yangi kirib kelgan mehmonlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'llab-quvvatlashni unutmang. Bugun Dilbar o'z kanali kuzatuvchilari talab va istaklarga binoan siz so'ragan mahoratli va jozibali aktrisa haqida ma'lumot beramiz. Siz esa video ostida bir dona like bosishni unutmang. Раьно Шодиева 1979-yil 12-avgust sanasida Samarqand shahrida tavallud topgan va u oilada kenja farzand bo'lib bir akasi bor. Раьно Шодиеваning bolaligi Toshkent shahrida o'tgan. U maktabda o'qib yurgan vaqtlarda tasodif bilan kinoga kirib kelgan. Aktrisa o'rtoqlari bilan ko'chada yurgan vaqtda rejissor Tamara Kamalovaning e'tiboriga tushgan va undan filmga suratga tushish uchun taklif olgan. Buni qarangki, qahramonimiz suratga tushishni 13 yoshidan boshlagan va Atrof oppoq qorga burkangan nomli filmda rol o'ynab ijro etgan. Maktabni tamomlagach Раьно Шодиева aktrisa bo'lish niyatida O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat oliygohiga o'qishga kirgan. Keyinchalik ushbu oliygohni magistratura bosqichida ham tahsil olgan. Aktrisa faoliyati davomida ko'plab filmlarda rol ijro etgan. Xususan, Shaytanat, O'tov, Vatan, Chimildiq, Maktab, Mehmonxona kabi ko'plab va undan oshiq film va seriallarda ishtirok etgan. Ayni shu film va seriallardagi mahorati obrazi bilan tomoshabinlarning e'tiboriga tushgan. Раьно Шодиева aktrisalikdan tashqari ko'plab filmlar dizayner sifatida ishlab, ayollar liboslari tikishga ishtirok etgan. Hozirda aktrisa O'zbekiston yoshlar ittifoqi qoshidagi tashkil etilgan imkoniyati cheklangan yoshlar va bolalar markazi rahbari sifatida o'zining faoliyatini yuritib kelmoqda. Bundan tashqari u O'zbek davlat san'at va madaniyat oliygohida talabalarga aktyorlik mahoratlaridan ham saboq berib kelmoqda. Раьно Шодиева aktrisa sifatida faoliyati orqali bugungacha O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini hamda bir necha nufuzli mukofotlar bilan taqdirlangan. Aktrisaning shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, u oilali va bir qiz, ikki o'g'il farzandining onasi. Uning qizi Novda filmi orqali ko'pchiligimizga tanish bo'lgan Ruxshona Shodiyeva bo'ladi. Bugungi kunda aktrisa 40 yoshdan oshgan bo'lib, O'zbekistonning aktrisalik faoliyatida muvaffaqiyatli davom ettirib kelmoqda. Videorolik so'ngida aktrisaning keyingi ishlarida omad va ulkan yutuqlar tilab qolamiz. Aziz kuzatuvchilar, agar siz videorolik ma'qul kelgan bo'lsa, like orqali baho bering va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.